Qalblarga iliqlik baxsh etuvchi, xonadoningizga quvonch ulashguvchi yagona kanal Yaqinimga tabrik kanali. Kamina boshlovchi Niloya siz bilan yaxshi kunlaringizda xizmatingizda. Alo. Assalomu alaykum. Halimaxon onamiz bormilar? Ha. Onajon omonmisiz, sog' salomatmisiz? Ha, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alhamdulillah, rahmat. Alhamdulillah. O'zingiz omonmisiz? Hayotning shirin tashvishlari sizni charchatib qo'ymayaptimi? Yo'q, rahmat. Yaxshi. Yashang onajonim, ayni damda biz sizga bugun muborak 67 yoshni qarshi olishingiz munosabati bilan Yaqinimga tabrik kanalidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Rahmat. Ayyomingiz muborak bo'lsin. Ilohim, yaqinlaringiz va sizni sevgan barcha jamiki insonlar baxtiga hamisha sog' omon yuring. Rahmat. Azizsiz onajon, keling sizga ajoyib tabriklar, ajoyib qalb izhorlari yo'llagan aziz va mehribon insoningizni chiroyli tabriklarini o'qib eshittirsam va so'ngra chiroyli suhbatimizni davom ettirsak. Rozimisiz? Mayli, rahmat. Qanaqada tinglab turasiz, chiroyli she'rlar aynan sizga atalgan. Rahmat. Bizni o'ylar yagonam, aytgan ko'p g'amxonam, oqibatli bir donam, hammadan zo'r qaynonam. Boshim silab bolam der, 40 mayizni bo'lib yer, farzandim der qadding ker, deydi mening qaynonam. Bag'rini kulib ochib, qalbimga nurin sochib, jahl qilmasdan suyib, hammadan zo'r qaynonam. Yuvib tarab o'stirgan, o'zi yemay yedirgan, bizga farzandin bergan, farishtam mening qaynonam. Kuyovim o'g'lim degan, kelinim qizim degan, xuddi o'zimday degan qaynonam ikkinchi onam. Assalomu alaykum men uchun qadrli bo'lgan, qadri baland mehribonim, jannat iforligim oyijon. Bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Bugun sizni qalbimdagi eng ezgu tilaklar bilan chin dildan tabriklayman. Hayotingiz sabr va donolik, mehr va oqibat namunasidir. Siz nafaqat oilamizning ustuni, balki qalblarimizga nur sochuvchi yorqin yulduzdek ayolsiz. Sizning borligingiz bizga kuch, duolaringiz esa baraka olib keladi. Sizni Alloh har doim sog' salomat, umr yo'lingizni esa nurli va totuv qilsin. Har bir kuningiz quvonchga, har bir qadamingiz baxtga to'la bo'lsin. Siz kabi mehribon insonni oyijon deb atash men uchun eng katta baxt va faxrdir. Sizning har bir kulguyingiz bizga quvonch, har bir nasihatingiz esa bebaho saboqdir. Hayotingiz faqat shodliklarga boy bo'lsin oyijonim. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Chuqur va hurmat, cheksiz mehr ila deya ajoyib tilaklarini yakunlaganlar. Sizga mana shunday chiroyli tabrikni qaysi bir yaqiningiz yo'llamoqda? Kelinlardanmi? Albatta. Kelinlarmi? Hada bitta qaysi bir keliningiz aynan sizga chiroyli tabrikni yo'llayotgan bo'lishi mumkin. Barchasi sizni yaxshi ko'radi, bilamiz, hammasi qadrlaydi, e'zozlaydi va hurmat qiladi. Ammo ularning ichidan bir shovvoz chiqib aynan bizni kanalimizga murojaat qilib, sizni bugun ayyomingiz bilan qutlashga muvaffaq bo'lmoqdalar. Nima, sadoqatmi? Hada. Rahmat. Ajoyib tabrikni keliningiz Sadoqatxon opalardan yetkazmoqdamiz. Aynan bugun muborak 67 yoshingiz bilan sizni chin dildan qutlamoqdalar. Va ushbu tabrikka o'g'lingiz Odiljon ham qo'shiladilar. Rahmat. Azizsiz. Sizga chiroyli tabriklar yoqdimi, axir? Rahmat. Hecham sog' bo'linglar, sog' salomat bo'linglar, ishlaringizda omad tilaring. Kelinim umri uzoq bo'lsin, oilasi ustida sog' salomat bo'lsin, farzandlarining yaxshiligini ko'rsin. Mening davomchim, oilamning davomchisi mendan keyin mana shu. Rahmat. Hammalaringizga rahmat. Azizsiz onajonim,
Ilohim farzandlaringiz va mana shunday mehribon qizingiz kabi bo'lgan kelinlaringiz baxtiga sog' omon yurib, ularni duogo'yi bo'lib, uyning farishtasi bo'lib, hamisha xonadoningizga fayz barakatini olib kirguvchi inson ekaningiz yodingizdan chiqmasin. Aynan sizning soyangizda, mehr muhabbatingizdan qonib, unib o'sib kelayotgan aziz dilbandlaringiz sizni chindan yaxshi ko'rishadi. Ularga kerak ekaningizni yodingizdan chiqarib qo'ymang va ularni baxtiga ham hamisha sog' omon yurishga majbursiz. O'zingizni asrashga, avaylashga qayerda bo'lmang, faqatgina o'zingiz emas, sizni sevgan barcha insonlar mehringizga muhtoj ekanligi yodingizdan chiqmasin. Rahmat. Aziz onajonim, ilohim kelajakda mana shunday chiroyli farzandlar, nabiralar farog'atini ko'rib, qolaversa farzandlaringiz jannatlarda boshingizga toj kiydirguvchi farzandlar qatorida bo'lib, ilohim barcha yaqinlaringizni qanotingiz ostiga olib, mehribon kelinlaringiz bilan birgalikda haj va umra ziyoratlarini ado etish nasib aylasin. Rahmat uchun. Sog' bo'linglar sizlarim. Aziz. Oilangiz, hayot, dunyomiz tinch bo'lsin. Oilalaringiz hammalaringiz yaxshi, tinch va totuv bo'lsin. Ishlaringizda omad, sog' salomat bo'linglar. Hammalaringiz sog' bo'linglar. Bizlardek bir nuroniy yoshlarga kiringlar. Allohning bergan yoshini yashaylik hammamiz ham. Inshaalloh. Ilohim Allohim bergan go'zal umrni har bir lahzalaridan unumli foydalanib qolishimiz kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Onajonim, endi hamisha duolaringizni aynan bizni kanalimiz a'zolarini va ushbu kanalning boshlovchisi Kamina Niloyani ham qo'shib yod etib tursangiz, biz yanada unib o'sishda davom etamiz. Mayli, rahmat. Sog' bo'linglar sizlarim. Shular xatar betchilarim har doim sog' salomat bo'lsinlar. Yoshlaring yomon kunni ko'rmang hech qachon. Inshaalloh. Ilohim farzandlaringiz baxtiga sog' omon yurib, ularni rohat farog'atini ko'rib yurish, ularga bosh bo'lib yurish sizga hamisha nasib ro'z aylasin. Rahmat uchun. Bo'ladi. Onajonim, bugungi kun sizniki, uni ajoyib tarzda kutib oling. Har bir daqiqa yu lahzalaridan unumli foydalanib qoling. O'zingizga oro berib, bugun shirin atirlarni sepib, yanada mehr muhabbatingizni yaqinlaringizga izhor etib, ajoyib kuningizni kutib oling, xo'pmi? Rahmat, mayli. Onajon, ayyomingiz yana bir bor muborak bo'lsin. Sizni chin dildan qutlab qolamiz va ushbu tabrikni bizga elingan keliningiz Sadoqatxon opaga alohida tashakkurlarimizni izhor etamiz hamda o'g'lingiz Obidjon akaga ham. Bugungi ayyom sizniki, uni ajoyib tarzda kutib oling, o'zingizni ehtiyot qiling. Bo'ladi, sog' bo'lasiz, omon bo'lasiz. Rahmat uchun, sog' bo'linglar. Rahmat, sizlarim sog' bo'linglar, mayli. Ayyomingiz muborak bo'lsin, onajonim. Rahmat. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, yana bir bor Yaqinimga tabrik kanalining aziz va hurmatli kuzatuvchilari. Erta tongdan ajoyib tilaklar, ajoyib niyatlar bilan boshlangan kuningiz barchangizga barokatli bo'lsin. Va ushbu sanada, ya'ni bugun 2025-yil 6-may sanasida tavallud topgan mehribon va aziz yurtdoshlarimiz, barchangizga ayyomingiz qutlug' bo'lsin. Va bizning dastlabki qahramonimiz, mehribon onajonimiz Halimaxon ayaga ayyomingiz qutlug' bo'lsin. Va sizni sevgan barcha insonlar baxtiga hamisha omon bo'ling deb qolamiz. Sizlar bilan Yaqinimga tabrik kanali va ushbu kanalning boshlovchisi Kamina Niloya bo'ldi. Unutmaymiz, barchangizni yaxshi ko'ramiz va qadrlaymiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling.